Assalomu alaykum. Mana biz bugun G'ijduvon tumanidamiz. 70 sotolik issiqxona. Mana shu issiqxonamizni biz 3 yil avval o'zimiz tashkil qilib, o'zimiz ko'chatlarini qurib berib, o'zimiz parvarish qilib turibmiz. Xudoga shukr 3 yildan beri. Endi bitta narsani aytib o'taylik-da. Mana masalan biz o'sha dehqonlarga tavsiyamizni beramiz, konsultatsiyalarimizni beramizda, ba'zida dehqonlarimiz to'g'risini aytish kerak, amal qilmaydi. 80-90% amal qilmaydi-da. Ba'zida esa 3 ta yo 4 ta tavsiya berasiz ba'zi bir dehqonlarga. Hammasiga amal qiladi. Mana hozir aytib o'tadigan bo'lsak, mana shu limonzorimiz misol uchun mana shu limonzorimiz hozir 3 yoshni parchalagan limonzor bo'lib hisoblanadi. Lekin mana shu limonzorimizni hozir agar biz 3 yoshli limon daraxti desak, ko'pchilik ishonmaydi. Nimaga? Chunki mana buni bo'yini ko'rib, mana dodalarini ko'rib turib, buni balandligini ko'rib turib, yoki mana bu tomonini hozir ko'rsatadigan bo'lsak, mana shoxlarga yuborgan, mana shoxlarga yuborganda ularni ko'rib turib to'g'risi odam ishongisi kelmaydi-da 3 yoshligiga. Sababi nimada buni? Sababi mana shu dehqonimiz bilan biz aytib eshitdik, bizdan ko'chat oladigan bo'lsak, 3 yil davomida konsultatsiyamizga, ya'ni biz aytgan o'sha dehqonchilik haqida senga bergan tavsiyalarimizga o'z vaqtida amal qilasan deb turganmiz. Va mana o'z vaqtida amal qilish natijasida bu shu darajaga yetdi. Mana hosilni ham ko'rsatib o'tamiz buni. Hosil mana har birida shunday hosil turibdi. Mana bular hatto gullashga ham boshlagan. Gullashga ham boshlagan. Endi men aytmoqchi bo'lganim borki, shu masalan dehqonchilik qilamizmi? Hamma narsa me'yorda bo'lishi kerak. Mana shunaqa gulla bo'lishi kerak. Lekin mana shunday barro avuch o'sish kerakda. Xullas biz o'sha kutgan samaradorlikni berish kerak bo'ladi. Masalan mana hozir mana shu navdani oladigan bo'lsak ham mana navda o'rtacha bir bosh barmoqdan keladigan bo'lsa ham, lekin baribir yoshligi o'sha navdani o'zidan bilinib turadi. Yoki mana bular masalan 1 yillik, 2 yillik navdaligi bilinib turadi. Shuning uchun men dehqonlarga aytib o'tmoqchimanki, masalan dehqonchilik qilasizmi, me'yorda bo'lish kerak. Mana o'sha ichiga yaqinda birov menga taklif beryaptiki, beda eksam nima bo'ladi? Masalan, endi dehqonning savoli bilan javob berishim kerak. Men aytdim, ekmaganingiz ma'qul. Chunki bedadan oladigan daromad yo'q. Yoki ko'pchilik nima qiladi? Ichiga ismaloq yoki ko'katlarni ekadi, ukroplarnida buni bozor vaqtida sotadi. Bozor o'tdi, masalan deylik, aprel keladi, may keladida, bozor o'tgandan keyin bu 50-60 santimetr bo'lib o'sib yotadi-da, u urug'laydi va hokazo urug'iga kana tushadi. Keyin ekinlarni to'liq kana olib ketadi. Yana birov nima qiladi-da, bu niholni masalan mana bu yerini o'zi mana ariqda labi bo'ladigan bo'lsa, mana shu bir tomoni bo'shatadigan bo'lsa, shu ham bo'shatmasin deydi. Misol, yoki bir qator pomidor ikkisi keladi, yoki 2 qator bulg'or qalampuri ekish kerak bo'ladi. Bularni ham tavsiya qilmaymiz. Chunki o'sha narsalarning hidi chiqadi. Mana burnimizga bilinmas darajaga hidi chiqadi-da, mana buni gullash davrida mana bu gullashni o'sha o'lishiga ta'sir qiladi. Mana olimlarimiz aytishiga qaraganda, mana hozir mana bu qizg'ish gullaydi shaftolilar. Agar shunaqa gullasa, hosil oladi. Agar shuni o'rniga oppoq qorday gullasachi, unda hosil to'kib yuboradi. O'shaning sabablari bo'ladi. Masalan, hozir dehqonlarimizga asosiy bir muammo keladiki, limonim yaxshi gulladi, to'kib yubordi deydi. Hurmatli dehqonlar, bir kun bo'lsa ham oldin, bir kun bo'lsa ham g'animat, bir kun bo'lsa ham vaqt bor. Ekinni shamollating. Mana bugun biz hozir G'ijduvondamiz, deyarli quyoshning o'zi yo'q. Temperatura bo'lsa 14 gradus yoki 12 gradus. Men shunga ham taklif qilib turibmanki, imkoni doirasida masalan nomiga bo'lsa ham forchkalarni ochish kerak bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Masalan, ko'pchiligimiz endi agronom tavsiyasimi, dehqonning tavsiyasimi, misol aytadi 22-20 gradus bo'lgandan keyin shamolladi. Xo'p, 20-22 bo'lguncha ekin dimlanib qolsa-chi? Masalan, ekin ichiga kirasiz, hidi bo'ladi qanaydir, ko'kni hidi. Shuning uchun meni tavsiyam, ertalab men o'zimni praktikamdan kelib, tajribamdan chiqadigan bo'lsa, men o'rtacha 10-11 da forchkalarni ochib, 3 dan keyin forchkalarni yopishni tavsiya qilaman. Havo masalan qanday bo'lishidan qat'iy nazar. Ko'chada faqatgina +6 yoki 10 bo'lishi kerak. Agar ko'chada temperatura past bo'lsa, unda nima qilamiz? Bu ham savol tug'iladi. Bu savolga ham javobimiz aniq. Agar ko'chada +5, +4 bo'ladigan bo'lsa, hech bo'lmasa shu 12 dan 2 gacha yoki 12 dan 1 gacha hech bo'lmaganda eshigini ochib shamol berishimiz kerak. Shuni o'zi yetarli bo'ladi.
Chunki men ekinga masalan nima kerak deganda birinchi oziqa emas. Men o'zimni shaxsiy fikrimga qo'shiladigan bo'lsangizlar, birinchi navbatda quyosh kerak, ikkinchi navbatda shamol. Hatto namlik kam bo'lgan paytida ham o'sha hosilni oladi. Chunki hozir deyarli namlik kerak bo'lmaydi. Mana bu hozir fevral oyini masalan 12, 13, keling 20-chisigacha, deylik 1-martgacha bo'lgan tavsiyalarimiz. Shu bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerakki, ekinni agar biz sog'armagan bo'lsak, hozir ham sog'arsak bo'ladi. Hali ham erta. Tezroq sog'arishimiz kerak. Keyin suv berilayotganda, deylik masalan, o'sha beriladigan me'yorimizni o'rtacha 50%ni bersak hozir yetarli deb baholaymiz. Chunki masalan hozir namlikni uncha oshirishni ham tavsiya qilmaymiz. Chunki ekinimiz hozir namligini oshiradigan holatda emas. Nima sabablari bor? Sabablari birinchidan quyosh yo'q, ikkinchidan temperatura yo'q, uchinchidan hali ekinimiz gulga kirmagan. Bu degani o'sha suvni hazm qilib yoki bug'lantirib yuboradigan muhitimiz hali yaratilmagan. Ana shulardan kelib chiqadi. Shuning uchun savollaringiz bo'lsa yoki limon ko'chatlari kerak bo'lsa, yoki limonlarga shakl kerak bo'lsa, bemalol 93lik 476 4020 Peshku limonchilik maktabi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.